Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari. Katta qo'zlardan, katta qo'chqorlardan, boqmalardan so'rab yurgan akalarimiz. Bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on saroy qishlog'idamiz. Tohirjon ukamizning xonadonlariga kelganmiz. Bugun hafta kuniga xudo xolasa payshanba, bugun 2-may. Obsh soni 150 boshga yaqin qo'zi qo'chqorlar. Sog'lig'im bor Tohirjon? Sog'lig'im bor. Sog'lig'larim ham, vabshe akalar bo'lma qarang. Nechchi bular bu Tohirjon? 75 80 shunaqa bo'lsa kerak. Necha 80 chiqmasa kerak, lekin 75 chiqadi, xudo xolasa. Semiz, necha oylik bular? Bular 6 oylik. 6 oyliklar, juda semiz ekan-a. Nechta soni? Soni 16 ta. 16 bosh. 16 bosh. Obshay kerak 5 partiya, 6 partiya qo'ylar chiqadi. Chiroyli qismga qilib beramiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasan. Kami bor, aytilgan narxdan tushib beriladi. Cheki qoraga kelsangiz akalar, liboyning narxini tushib beriladi. Dastavkasi Vodiy bo'yida va Toshkentgacha bepul. Ko'proq olinsa Samarqand, Samarqand, Buxoro ketadi. Qancha ko'p olinsa dastlabki bepul bo'ladi. Yebitchiga bir hafta berasa garantiya. Bechiga 10 kunga garantiyasi bor. 10 kunga garantiya beriladi. Bularni qanchadan deb narx qo'yasiz ham, xudo xolasa zo'r ekan. Yemlashga, yemlab olsa bo'laveradi akalar. Ha, yem bersa bo'laveradi. Qancha qilib berasiz Tohirjon bulardan? Yaqin aytib qo'yaylik hoji aka. Ha, yaqin-yaqin qilib bo'ladiganini talashmaydigan qilib issiqda qiynamasdan aytavering. Ha, qo'yimiz ko'p, yaqin-yaqin aytib qo'yaman. 2,5 millionni o'tib beramiz. 2,5 milliondan. Ha, telefon qilsa xayri bor. 2 million 500 ming so'mdan kam bor ekan. Yana tushing. Bo'ladigan narxini ayting, Tohirjon. Hammasini olsa, bir joyga olsa qancha qilib berasiz? So'ramaydigan narx aytib qo'yaylik. Ha, so'ramaydigan dastavkasi bilan. 24 dan dastavka qilib beraman hoji. 2 million 400 dan. 2 million 400 mingdan dastavka qilib beraman. 2 million 400 ming so'mdan akalar dastavka qilib, shakka o'xshab qopti akalar, jonivorlar bular. Tavsiya qilaman, hali qo'zisidan tish buzmagandan, hali beri tish buzmasin, lekin katta bo'lsin deganlarga tavsiya qilinadi. 24 dan Samarqandgacha javob berasizmi? Samarqandgacha javob beraman. Samarqandgacha dastavkasi bilan yetkazib olib beriladi. 3 ta sarig'i bor ekan, qolganlari hammasi kashtanlar. Lekin juda serdimba qo'ylar ekan akalar. Dumbalari katta. Xudo xolasa ishqvozlariga jo'natib, loyihada tirsillatib shapaloqlar urib qo'yinglar akalar. Tavsiya qilaman. Jonivor qo'zlari qaranglar akalar. Nima deyapti bular? Hammasi yorma dumba, suyakli, oyoq qo'l uzun ekan. Oyog'i kalta kalta emas akalar, oyoq qo'li uzun. Xudo xolasa yormadim bo'lar ekan. Jon, nechta buni soni Tohirjon? Hojiga 24 ta. 24 bosh. Qo'chqor hammasi. Hammasi qo'chqor. Bular ham jon esigan, 6 oylik bormi ular ham? Ha? Mana 5 oy plusda. 5 oy oshiq, ha? Ha. 5 oydan oshib qolgan qo'chqorlar. Juda sog'lom ekan akalar. Kalla boshlari, nasrenalari, qo'ylarida nimasi zo'r. Qo'y ham 70 plus minus. Bitta ekta minus bor, ko'p aksariyat 70 plus. Qanchadan beradi Tohirjon shularni? Hoziga 22 dan qilib beraman. Yo'q, 22 va 22 degan yo'lda qilin. Yo'lida qilin, yopish. Ulardan jinni farq qilar ekan, ha? Ha. Bitta partiya faqat bo'lingan xolosmi, nasi sifat? Ha, bo'lingan. Bo'y-bo'yiga qarab bir xillarni ajratilganmi? Ha, shunaqa. 22 emas, yo'q, yaqinlashtirib ayting. Tohirjon, bittada ketsin uka. O'tgan safarlarda mana 23 dan beraman hoziga. Yo'q, 20 ham emas. 22 deb qanaqa 23 ham berasiz? Yo'q. 21 dan, ha? Issiq o'tibdi uka. O'zingiz asang, shapka kiyib olish uchun sizga aytaman uka. Siz zo'r ekansiz, ha? Yo'q, oldiga yurish ekanda. 21 dan. Kam bormi? Kami bor hoji aka. Keyin bo'pti, tilingizdan ketganiga hisobiga 23 ta desiz, 2 milliondan berasizmi? Bir joyga olsa 2 dan dastavka qilib beraman. Hammasini, ha? Bir joy hammasini. Boy bor aka. Bir joyga ololmasa yarmini shuni bo'lib olsa ham berasiz. Yarmini bo'lib olsa ham ketaveradi. 2 milliondan akalar. Tanlab olsa 100 ming plus, 100 ming minus. Ana, tanlab olsangiz akalar 100 ming yana shu ayirib tashlaydi 2 milliondan, tanlab zo'rini olsangiz 2 millionga yana 100 ming qo'shilar ekan. Gap yo'q. 2 milliondan hammasini olganga semiz, barra, katta katta o'qigan yemni hazm qiladigan darajaga kelgan qo'zlarimiz ketaveradi. Keyingisi akalar, xudo xolasa 18 ta ekan jonivorlar bular. Bularni bo'yi ham akalar, bular bo'ydorroq ekan, aslicha arroq ekan naylar qaraganda. Bular ham 70 plus minusmi? Ha, 70 plus minus zo'ring. 70 plus minus. Katta kelib qoldi. O'lchab beraverasiz baribir, to'g'rimi? Ha, telefon qilsa o'lchab beraveradi. O'lchab beraveradi. 18 ta soni, hammasi qo'chqor, ha? Hammasi qo'chqor. Qancha buni narxi Tohirjon? O'ylanmang uka, hisob kitob qilmang. 23 deb bormang yana. Bo'ladi, bo'lishi yaxshi. 19 dan qilib beraman. 19 dan, 1 million 900 ming so'm. Bo'lishi qancha? Bo'lishini ayting. Qo'ylar qayangina, vaqti uzunda qo'ylar. 18,5 dan qilib berasin, dastavka qilib beraman. Endi yarim so'raydi deyapsiz endi hozir endi. Ey. Ha? 18 dan 17 dan so'raymi 17 dan? Bular 17lik qo'zimas. 17 dan keyin bo'ladimi? Yo 17,5 so'raying, bo'pti mana.
Hamasini bir kishi olsa 17 yildan berasizmi? Yo, 17 dan hojaga 18 dan o'tib beraman. Telefon qilsa 18 dan bir nima o'tib beraman. Qancha o'tib berasiz? 5 mingdan 10 mingga o'tib qo'ymaysiz shumi? Yo, yo, 5 ming 10 ming emas. Telefon qilsa ish bitadi, 18 dan o'tib beriladi. 1 million 800 dan 18 tasini olsa o'tib beriladi. Ha, 18 tasini olsa. Kami bor. Shu beriladi aka, hammasi sog'lom aka mana. Ilojini boricha kalla boshlarini ko'rsatishga harakat qilyapman. Bunda nima yarachaqasi yo'q, bunni oqqani yo'q, yo'tali yo'q, xudo xolasa. Xolasa anaqasi yo'q. Xudo xolasa akalar ko'lib olinaveradi. Lekin yaxshi narx bo'ldi. Qo'ylar akalar suyaklar qo'ylar. Boshqa joyda qo'ylar qaragini suyaklar, ishonaveringlar. Yaxshi qo'ylar ekan, tavsiya qilinadi xudo xolasa. Juna olinmagan valetlarni qarang akalar, buni nima qarang. Mashalloh. Va baqvat ekan bular, ha Tohirjon? Ha, suyaklar bo'ydor qo'ylar hoj aka. 70 pilos chiqadi bular, ha? 70 pilos, 70 bag'da qo'y yo'q buning ichida. Juna olinmagan hammasi kuyuk jindir deyiladi, kashtan deb qo'yadi bizda. Asosan Vohid ota kuyuk deydi, kuyuk. Ana, qo'chqorlar hammasi? Hammasi qo'chqor. Garbon osti qarang, garbon osti. Qancha bular narxi? Hoj aka, bir joyga olsa 21 dan qilib beraman. 2 million 100 dan. 2 million 100 mingdan. 2 million 100 ming so'mdan. Kami bor. Mana shu qo'chqor zo'r ekan, mana shu garbon. Nima qilsin, kami ham bor. Qancha qilib beramiz? Bir joy, bitta gapirib qo'yqaning. Ana kichinasi. Baqvat ekan. Sutga rasa to'ygan ekan-da bular. Ha. Sutga, o'tga to'ygan qo'zlar ekan. Polvonligini qarang, mana uni qarang, ayiq polvonni. Tohirjon, 2 dan berasizmi hammasini? Katta ekan qo'zlaringiz. Bir joyga olsa qilib beraman. Junni ham berasizmi? Junnini ham beraman. Gap yo'q. Bir joyga ketsa agar. Vitamin kollarini ham qilib beraman, bir joyga. Junni ham olib, vitamin kollarini ham qilib 2 milliondan Samarqandga yetkazib ham beriladi. Ammo yo'q, qo'ying, junni olmay olib kelib beraversa, olib borib beriladi. Toqqa berib yuradigan akalar junni olmasangiz ham bo'laveradi hozir. Chicha bor yana. Zo'r bo'ladi. Yosh ekanda qarang. O'zi yosh, lekin tana kattada jonivorlar. Mana uni qarang, garbon osti. 2 milliondan xudo xolasa bir joyga ketdi akalar. O'zi pul yengillaridan. Sog'liqmi bular? Hammasi sog'liq hoj aka. Mana sog'liqlar deb pul yengil. Arzonchi sog'liq sotadigan ukamizga mana. O'zi bu sog'liqlarni o't arzon sotadigan. Qanchadan bular yana xudo xolasa? Hoj aka, har safar 1.5 milliondan chiqaryotdik. Bu safar 14 dan chiqaramiz. Haqiqatda. Telefon qilsang, kami ham bor. 1.5 dan chiqaryotdik. Bir kishi o'zi bo'lib-bo'lib o'tgan safar 2 kishi olib qo'yilgan. Nechta bu? 19 ta. 19 ta hammasi bir xil ekan, ha? Bitta qo'chqor ham qo'shib beraveraman, 20 ta. Chiroylidan oshib qolgan. Qancha 14 dan deyapsizmi? Ha, 14 dan. Yana jishatsing bursin. Bitta deb olib qo'ysin. Bo'ldi, 1 million 300 mingdan qilib beraman, Samarqandcha dasibkasini qilib beraman. Gap yo'q. Akalar olinglar. Sirraz olinglar. Ishonmasangiz bitta telefon qilib ko'rasiz. Aka, savollar turibdimi? 13 yil siz tugagan bo'ladi. Kim birinchi ko'rgan bo'lsa, laykni bosib, men oldimni kommentariy yozib ketsin. 1 million 300 ming so'mdan, lekin akalar tavsiya qilaman mana shularni. Arziydi, xudo xolasa. Kuzgacha bog' dalasi bor akalarimiz. Hashak so'ymas. Ertalab 1 soat, kechga 1 soat. O'zbag'i yana 20 kundagi maktab ham o'zi kanikul bo'ladi. Jiyanlar o'zi boqib qo'yadi, ishonavering. Top tepib yurib katta qilib qo'yadi buni. 1 million 300 dan, ha? 1 million 300 mingdan? Gap yo'q, ketdi. 1 million 300 dan ketdi. Ana, puli yengil qo'zi-qo'chqorlar. Bo'ylari akalar oldi 70 ekan. Kichkinasi ham 65 pilis ekan. 15 ta. Buni akalar boshqacha savdo qilaman. Bo'lishini gapirib qo'ya qolasiz. Kichkinasini olsa qanchadan berasiz mana shuni ichidan tanlab olsa mana? 3 ta 4 ta bor ekan kichkinaroqlari. Kichkinani olsa 14 dan beraman hoj aka. Qo'chqor, ha? Hamma qo'chqor. 1 million 400 dan. Hammasini olsa qanchadan berasiz? 1.5 dan o'tib beraman. Telefon qilsa ish bitadi. Gap yo'q. Aka, talashmadim mana shuni. Bo'lishini gapirib qo'ya qolay dedim. 1.5 milliondan. 1.5 milliondan ketaveradi. Tanlab olsa 1.5 milliondan, kichkinasini olsangiz 14 dan, hammasini olsangiz 1.5 milliondan o'tib beriladi aka. Yaxshigina o'tib beriladi. Telefon qilaversa hammasi qo'chqor. Sog'lom, eng asosiy sog'lom, ishonarli, juna olingan, uyingizga yetib boradi, bo'yini o'lchab berilaveradi, telefon qilsangiz o'lchab tashlab berishadi, metrda olib devorga bitta 65dan 70gacha bo'yi ham ko'rib olinaveradi. Xudo xohlasa, nomerni ayting. 33li. 33li. 625. Aha. 2000. 2000. 94li. Aha. 138-0005. 138-0005. Akalar, sog' bo'ylar, hammani ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Qo'zlar tavsiya qilaman, arzon akalar. Haqiqatdan arzon akalar. Juda ko'pchilikdan arzon sotadi. Kelaverasizlar, sog' bo'linglar, yaxshi kunda ko'rishguncha salom.